Cash App asoschisi Bob Lining sirli qotilligi. 2023-yil 4-aprel AQShning Kaliforniya shtati San-Fransisko shahri tungi soat taxminan 2:35. Shahar deyarli jimjit. Ko'chalarda odam kam, ammo kuzatuv kameralaridan biri dahshatli manzarani yozib oladi. Qimmatbaho kiyimdagi bir erkak gandiraklab yo'ldan yurmoqda. Uning oq futbolkasi qonga belangan. U chap qo'li bilan ko'ksini ushlab olgan, o'ng qo'li bilan esa yordam so'rab eshiklarni taqillatmoqda. Bir necha soniyadan keyin u telefonini chiqaradi va 911 raqamiga qo'ng'iroq qiladi. Ammo yordam yetib kelguncha juda kech bo'ladi. Oradan ko'p o'tmay 43 yoshli Bob Li shifoxonada vafot etadi. Bu oddiy qotillik emas edi. Bob Li dunyo bo'ylab millionlab odamlar foydalanadigan Cash App ilovasining yaratuvchilaridan biri. Google va Square kompaniyalarining sobiq muhandisi hamda MobileCoin kompaniyasining bosh mahsulot direktori edi. Texnologiya olamida uni iste'dodli dasturchi va muvaffaqiyatli tadbirkor sifatida tanishardi. Shuning uchun uning o'limi haqidagi xabar butun Silikon vodiysini larzaga soldi. Ijtimoiy tarmoqlarda minglab odamlar bitta savolni bera boshlashdi. Qanday qilib bunday mashhur inson San-Fransisko ko'chasida pichoqlab o'ldirilishi mumkin? Tergovchilar Bob Lining oxirgi 24 soatini daqiqama-daqiqa tiklashdi. Aniqlanishicha, qotillik sodir bo'lishidan bir necha soat oldin Bob Li San-Fransiskodagi do'stlari bilan uchrashgan. O'sha oqshom u Nima Mamini ismli IT konsultant va uning singlisi Hazar Mamini bilan ham ko'rishgan. Bu uchrashuv dastlab oddiy do'stona suhbatdek ko'ringan, lekin tergov davomida ma'lum bo'ldiki, aynan shu uchrashuv keyinchalik qotillikka olib kelgan voqealarning boshlanishi edi. Politsiya qo'lga kiritgan kuzatuv kameralari yozuvlarida tungi soat 2lar atrofida Bob Li va Nima Mamini birga mehmonxonadan chiqib ketayotgani ko'rinadi. Ular oq rangli BMW Z4 avtomobiliga o'tirishadi. Bu Bob Lining tirik holda ko'rilgan so'nggi tasviri edi. Mashina San-Fransiskoning markazidan uzoqlashib, Bay Bridge yaqinidagi nisbatan kimsasiz Rincon Hill hududiga boradi. Keyin esa kameralar avtomobilning to'xtaganini qayd etadi. Ammo mashina ichida aynan nima sodir bo'lgani noma'lum edi. Bir necha daqiqadan keyin esa Bob Li yolg'iz holda qonga belanib ko'chada paydo bo'ladi. U yordam izlab yuradi, eshiklarni taqillatadi, 911 ga qo'ng'iroq qiladi va bir necha daqiqadan so'ng hushini yo'qotadi. Eng dahshatlisi esa shundaki, u yordam so'rab to'xtagan mashinalardan biri uning oldida bir necha soniya turadi. Bob futbolkasini ko'tarib pichoq yarasini ko'rsatadi, ammo haydovchi yordam bermasdan mashinasini haydab ketadi. Oradan ko'p o'tmay Bob yerga yiqiladi. Bu uning hayotidagi so'nggi daqiqalar edi. Tergovchilar endi BMW avtomobilini qidira boshlashdi. Mashinaning harakati shahar kameralarida bosqichma-bosqich tiklandi. Mashina qotillik sodir bo'lgan joyga kirgan, lekin undan faqat bitta odam chiqib ketgani ko'ringan. Bu Nima Mamini edi. Oradan 9 kun o'tgach 2023-yil 13-aprel kuni San-Fransisko politsiyasi Emeryville shahridagi uyga reyd uyushtirdi. Nima Mamini hibsga olindi, lekin eng qiziq tomoni endi boshlanayotgan edi. Politsiya bu qotillik oddiy janjal emasligini da'vo qildi. Tergov davomida ma'lum bo'lishicha, voqeadan oldin Bob Li Nimaning singlisi Hazar Elias Niya bilan birga ziyofatda bo'lgan. Prokuratura versiyasiga ko'ra, Nima singlisi bilan bog'liq voqealardan qattiq g'azablangan edi. U Bob Lini singlisini xavfli muhitga olib kirgan, giyohvand moddalar iste'mol qilinadigan davralarga aralashtirgan va unga nisbatan nomaqbul munosabatlarga yo'l ochgan deb hisoblagan. Aynan shu sabab u Bob Li bilan yuzma-yuz gaplashishga qaror qilgan. Shu kecha ular BMW avtomobilida ketayotganida suhbat asta-sekin tortishuvga aylangan. Mashina Bay Bridge ostidagi qorong'u hududda to'xtaydi. Keyin esa prokuratura ma'lumotlariga ko'ra, Nima Mamini oshxona pichog'i bilan Bob Liga ketma-ket zarbalar bergan. Pichoq zarbalari uning son qismi, ko'kragi va yuragiga tekkan. Yurakka tekkan zarba halokatli bo'lgan, ammo Nima Mamini aybini tan olmadi. U sudda butunlay boshqa voqeani aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, Bob Li o'sha kuni spirtli ichimlik va giyohvand moddalar ta'sirida bo'lgan. Nimaning iddao qilishicha, avtomobil yonida janjal paytida Bob Li birinchi bo'lib unga hujum qilgan. Pichoqni tortib olishga urinish chog'ida esa voqea nazoratdan chiqib ketgan.
ya'ni u o'zini himoya qilganini da'vo qildi. Lekin prokuratura bu gaplarga ishonmadi, sababi tergovchilar juda muhim dalilni topishgandi. Qotillikda ishlatilgan pichoq Nima Maminining singlisi yashaydigan uydagi oshxona anjomlari to'plamiga tegishli edi. Bundan tashqari pichoq dastasida va g'ilofida aniqlangan biologik izlar ham tergov uchun muhim dalil bo'ldi. Shu paytdan boshlab ish tasodifiy ko'cha jinoyati emasligi deyarli aniq bo'lib qoldi. Sud bir necha hafta davom etdi. Har kuni yangi dalillar, ekspertiza xulosalari va guvohlarning ko'rsatmalari tinglandi. Nihoyat hakamlar hay'ati maslahatlashish uchun sud zalini tark etdi. Bir necha kunlik muhokamadan so'ng ular o'z qarorini e'lon qilishdi. Nima Mamini qasddan sodir etilgan birinchi darajali qotillikda aybdor deb topilmadi. Ammo hakamlar uning harakatlari Boblining o'limiga sabab bo'lganini tan olib, uni ikkinchi darajali qotillik jinoyatida aybdor deb topishdi. Bundan tashqari pichoqdan foydalangani uchun qo'shimcha ayblov ham tasdiqlandi. Hukm o'qilgan paytda Nima Mamini hech qanday hissiyot bildirmadi. U xotirjam o'tirdi va qarorni tingladi. Keyinchalik sud unga qancha muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosini belgilash uchun alohida hukm eshituvini tayinladi. Boblining o'limi butun texnologiya olamiga katta zarba bo'ldi. Uni Google, Square, Cash App va boshqa kompaniyalarda birga ishlagan hamkasblari iste'dodli muhandis va yaxshi inson sifatida eslashdi. Agar sizga shunday haqiqiy jinoyatlar, sirli tergovlar va sud jarayonlari haqidagi videolar yoqsa, kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda yana bir dunyoni larzaga solgan jinoyat ishini birgalikda tahlil qilamiz.